Menga oddiy emas, Pinterest javob beradigan narsalardan ko'rsating dedilar klientimiz. Birinchi bo'lib, stolga qo'yib qo'yish uchun LED lampali oynamizdan qo'shdik. 3 xil rangda yonadi zaradka so'zi bilan. Keyingisi ko'zni nejniy makiyaj qilish uchun kayal va podvodka. 2 va 1 ikkalasi bitta avtokarandashda. Keyingisi hamma klientlarimizning yuragidan alohida joyiga metal tush. Qoshingizni ukladka qilish uchun nejniy pushti rangda fiksator. Pusidan kam joyi yo'q, ishonavering. Va, конечно, yuzga ton bermasdan qanaqa makiyaj qilamiz? O'shaning uchun pudrasi o'zi bilan bo'lgan kompaktni kushonimizdan ham qo'shdik. Yuzingizda silliq yengilayotadi, muammolaringizni berkitib beradi. Agar nejniy hidratriz bo'lsa, undan ham qo'shing, lekin bo'lmasa kerak emas dedilar. Bor shunaqasidan deb iminni shvatorimizdan qo'shdim. Versace birga bir qilib chiqarilgan. Ugrinni zo'r ketkazib beradigan patchlarimizdan ham 5 xildan oldilar. Ikkita suxoy, bitta musiviy rumiyanasi bor paletka. Labida har doim har xil pomada surib yurish yaxshi ko'rgan qizlarimiz uchun shunaqa 6 xil rangli bleskimizdan ham yana keldi. Kistichkasi ham o'zi bilan chiqadi. Yuzdagi problemalarni dahshat berkitib beradigan konsilerimiz. Ja kosmosdan ko'rinmaydi-yu, lekin o'rtog'ingiz ko'rganda nima highlighter surding deydigan darajada zo'r yaltiraydigan highlighter. Eng bazaviy ranglarda mini teng. Yuzingizni ozg'in, burningizni kichkina ko'rsatishga yordam beradigan konturing. Shunaqa salfetlarda velvet va pomada. Magazinimizdan sovg'a va narxi opisaniyada.